Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Sen bilan men yetim, tashlandiq bo'lsak ham, bag'ri but o'sha arslonlarga hali ko'rsatib qo'yamiz. Nima deding? Nilufar javob o'rniga chuqur xursindi va Lolaning yelkasiga boshini qo'ydi. Ilohim aytganing kelsin, o'rtoqjon, shivirladi u ko'zlarini yumib. Yaxshiyam sen bor ekansan. Bo'pti. Men ketdim. Lola gapni kesib, Nilufarning yuzidan o'pdi-da, oynali javon ustida turgan sumkachasini qo'liga oldi. Qorning ochsa muzlatgichni och, hamma narsa bor, xo'pmi? Qaynoq mehr bag'rini mumdek eritayotgan Nilufar yig'lashdan zo'rg'a o'zini tiyib dugonasini kuzatib qo'ydi. Xashpash deguncha kvartira ichkarisi huvullab qoldi. Tashqaridan elas-elas eshitilayotgan shovqinlar tindi. Nilufar yolg'izlik girdobida yana yaqin o'tmishini eslashga, o'rtanishga mahkum edi. Garchi qalbining bir chetida quvonch, umid uchqunlari porlab turgan bo'lsa-da, Arslon voqeasi hamon ko'ksini kemirar, ko'ngli alamga to'lishdan tiyilmasdi. Shunday noxush xayollar iskanjasida xonalarni aylanib yurib, stol ustida yotgan gazetaga ko'zi tushdi. U gazeta varaqlashga, qiziqarli hodisalar haqidagi xabarlarni o'qishga azaldan ishtiyoqmand edi. Dugonam tushmagur ham gazeta o'qishni yaxshi ko'radimi deyman, dedi o'ziga o'zi Nilufar. Voy ayyori, yana zo'rini sotib olibdi. U gazetani qo'liga oldi-da, divanga o'tirib bir boshdan varaqlay boshladi. Xabarlarni erinmay mutolaa qildi. Chiroyli suratlarni ko'rib zavqlandi. Go'zal, jozibali ayollarning suratlariga ko'zi tushganda, sal o'rnidan qo'zg'alib burchakdagi ko'zguga boqdi. Ular bilan o'zini solishtirdi. Shu payt gazetaning oxirrog'idagi sahifasida berilgan she'rlarni ko'rib qoldi. Qiziqsinib birma-bir o'qiy boshladi. She'rlarning aksariyati muhabbat mavzusida bitilgandi. Ularni kuzatayotganida pastroqdagi she'r e'tiborini tortdi. She'r taniqli shoir qalamiga mansub edi. Nilufar vujudi nigohga aylanib, qaynoq satrlarga ko'z yugurtirdi. She'r Nilufarning yuragiga xanjardek sanchilgandi. Shu topda bor ovozda qichqirib Arslonni, taqdirni, achchiq qismatni qarg'ashdan arang tiyilar, hayqirib ustun kelmasligi uchun bir qo'li bilan og'zini mahkam yopib olgandi. Nilufar yarim tungacha ezilib, kuyunib, to'lg'onib yota-yota charchoq yengib uxlab qolgandi. Hatto Lolaning qachon uyga qaytganini ham payqamabdi. Yaqin atrofda xo'rozlar qichqira boshlaganida ko'ngil aynishidan uyg'onib ketdi va jon holatda o'rnidan turib vannaxonaga chopdi. Bu mahal Lola balkondagi orom kursida o'tirgancha qahva ichardi. Dugonasining vannaxonaga chopganini ko'rib ortidan zippilladi. Ha, Nilu, senga nima bo'ldi? Dedi Nilufarning qizargan ko'zlari, yuzlariga xavotir aralash termilib. Nima yeganding? Yo, o'tib ketdi. Ma'yus kulimsirab dugonasini quchdi Nilufar. Hozir nima balo? Homiladormiding? Hayrat aralash unga boqdi Lola. Gapir, shundaymi? Nilufar bosh irg'ash bilan cheklandi. Voy ayyori, kecha nega indamading? Necha oylik bo'ldi? 2 oydan o'tdi. Dedi Nilufar bosh egib. Shu bolamni deb Arslondan voz kechdim aslida. Bit qursin o'sha Arslonni. Boshini ters burib qarg'andi Lola. Qo'yaver, hammasi yaxshi bo'ladi. Biron nima yeging kelsa darrov ayt. Homiladorlikda uyalib o'tirilmaydi. Qachon keluvding? So'radi Nilufar Lolaning so'lg'in yuzlariga boqib. Uxlamadingmi deyman? Bizning ishda uxlasang puldan quruq qolasan. Boshqasi ilib ketadi. O'rtoqjon, nima sotishingni aytmading-ku? Balki menam yordam berarmidim? Yordam berishga berasan, dedi Lola uy shiftiga o'ychan nazar tashlab. Judayam kerak bo'lyapti sening yordaming. Unda ayt, nima qilishim kerak? Uyda biqinib o'tirgandan ishlagan yaxshi-ku. Bo'pti, keyin aytaman. Oldin yur, birgalashib nonushta qilaylik. Qolgani bir gap bo'lar. Nilufar dugonasiga havas aralash termilgancha uning ortidan ergashdi. Oradan 3 kun o'tdi. Nilufar Lolaning uyida har kuni yolg'iz vaqt o'tkazar, so'nggi kunlarda juda zerika boshlagandi. Ayniqsa miyasiga tez-tez har xil bo'lmag'ur xayollar kelishi, Arslon haqidagi ayanchli va dardli o'ylar ich-ichini kemirib borardi. Garchi dugonasi o'ziga suyanchiq bo'la olishiga ishonsa-da, baribir kelgusi hayoti qattiq xavotirga solardi uni. Farzandi dunyoga kelgandan so'ng qanday umr kechirish haqida qayg'urardi. Nilufar nima bilandir mashg'ul bo'lishni, qayg'u chekmaslikni, chalg'ishni xohlardi. Yana joniga Lola qo'ro kirdi.
Kechqurun xuftonga yaqin uyga kirib keldi-yu, uni oshxonaga sudrakladi. "Mana, tijorat qiladigan payting yetdi", dedi Lola Nilufarga sirli nazar solib. "Xo'sh, qiynalib qolmaysanmi?" "Voy, nega qiynalarkanman? Zerikib ketdim uyingda o'tiraverib. Undan ko'ra ko'chaga chiqsam, ul-bul sotsam chalg'irdim. Buning ustiga ochiq havoda yurish foydali-ku, o'rtoqjon." "Yaxshi, unda erta tongda seni bir joyga jo'nataman", dedi Lola negadir xafsalasizlik bilan. "Manzil aniq, tovar qo'lingda, borasan, topshirasan, pulni sanab olasan u orqangga qaytasan." "Lola, o'zi nima sotaman?" so'radi qiziqsinib Nilufar. "Qimmat narsami?" "Uf, ezvordingda o'zi ham Nilu", qovog'ini uydi Lola. "Senga nima farqi bor? Pul ishlasang, tirikchilik qilsang bo'ldi-da. Shunchaki qiziqdim-da", tortinib lab tishlagan ko'yi so'z qotdi Nilufar. "Mayli, ko'rganda bilaveraman unda Lola." "Bo'pti, bo'pti", lab burib nari ketdi Lola. "Ko'rsataman tovarni. Faqat bilib qo'y, birovga churq etmaysan. Ko'chada ham o'zingni xuddi sayr qilib yurganday tutasan." Bu gap Nilufarni battar hayratga soldi. Molning aslida nima ekaniga battar qiziqa boshladi. Bu orada Lola ichkari xonaga kirib, qora salofan xaltachaga o'ralgan bir narsa ko'tarib chiqdi. "Mana shu sen sotadigan mol", dedi u shivirlab. "Hozir anavi kamzulni kiyib, ich kissasiga shu xaltachani joylaysan-da, men yozib bergan manzilga eltasan. Xaridorlar seni kamzulingdan tanib olishadi." "Bu o'zi nima?" so'radi Nilufar. "Ko'rsataman deding-ku, ko'rsata qol." Lola zarda aralash xaltachani ochdi. Ichida yana bir xaltacha bor ekan. Uni ham ochib, qalin qog'ozga o'rab tashlangan oppoq kukunni Nilufarga ko'z-ko'z qildi. "Ko'rdingmi? Endi ko'ngling joyiga tushdimi?" "Voy, kukunmi? Nimaga ishlatiladi bu?" "G'alchaga o'xshaysan dugon", ko'cha ayollariga xos qochirim qildi Lola. "Bu kukunni ko'rgan narkomanlar o'zlarini tomdan tashlashadi." "Narkomanlar?" Bu gapni eshitib, Nilufarning rangi o'chgancha beixtiyor ortiga tislandi. "Bu axir yomon ish-ku." "Nima?" Lola ensasi qotgan kabi dugonasiga masxara omuz nazar tashladi. "Gapini qaranglar, yomon ishmish. Ve, mana shu bir chimdimgina kukun uchun qancha berishlarini bilasanmi? Bir umr burningni yerga ishqab ishlaganingda ham topolmaysan bu pulni." "Yo'q, men haromdan qo'rqaman", dedi Nilufar titrab. "Lola, o'rtoqjon, iltimos, meni bu ishga boshlamagin. Menga..." "Voy bu, odamlarning oliftagarchiligi bir dunyo-ku. Kechaginda ochlikdan sillang qurib o'tiruvding, bugun nos qilyaptilarmi?" "Mayli, ochdan o'lsam ham mayli, ammo bunday ishga qo'l urolmayman." Lola hafsalasi pir bo'ldimi, qo'l siltagancha nari ketdi. Oshxona tarafga o'tayotib, baland ovozda javrashni ham unutmadi. "Bu kuningdan battar bo'l. Seni dugonam deb yaqin olsam bilmading. Chiqib ketsang ham mayli uyimdan. Menga tirik tovonning keragi yo'q." Nilufarga shu gapning o'zi yetarli edi. Azbaroyi alami kelganidan piqqillab yig'lagancha yotoqqa kirdi va kerakli buyumlarini qo'liga olib yo'lakka chiqdi. Ketishdan oldin Lola xayrlashishga chiqarmikan degan umidda oshxonaga mo'raladi. Lola esa pinagini ham buzmay, kursida yastangancha oyoqlarini chalishtirib qahva simirardi. Nilufar yana qorong'i va dahshatli zulmat taqibiga dosh berishga, alam chekishga, titrashga, qon yig'lab xudoga nola qilishga mahkum edi. U baxtining yarimtaligi, quvonchli onlar qisqaligidan kuyardi. Shu topda dunyoga kelganidan, yashayotganidan pushaymon edi. Qorong'ida ko'p qavatli uylarni oralab noma'lum tarafga turtina-turtina ketib borarkan, nuqul oh chekardi. Go'yo telba kabi falakni, odamlarni, borliqni la'natlardi. O'zidan jirkanardi. Yashashdan bezib borardi. Shu alfozda ancha yo'l bosdi. Nihoyat oyoqlaridan darmon ketib, ko'ngli ayniy boshlaganini payqadi va taqqa to'xtadi-yu yerga o'tirib oldi. "Sening o'rningda boshqasi bo'lsa, o'lishni afzal bilgan bo'lardi", deya tanbeh berardi iblis. "Ahvolingga qara, kimlarga o'xshaysan? Tag'in bola orttirib olganingga o'laymi? Tashla hammasini, dunyolariga tupur va o'zingni xov anavi mashinalar g'ildiragi ostiga ot. Barchasidan qutulasan qo'yasan. Zarilmi hozirgiday daydib, xorlanib, kuyib pishib yig'lab yashash? O'lsang joning tinchiydi. Xuru malaklar qurshovida bo'lasan.
ikki dunyo orasida sayru sayohat qilasan. Hech kim seni tashlab ketmaydi, hech kim senga xiyonat qilmaydi, dardingni oshirmaydi, sargardonlik qariga otmaydi. Haliyam bo'lsa ko'zingni och. Bu hayotda umid qilib umring o'tadi. Hammasi sarob, yolg'ondan boshqa narsa emas. Tur, shoshil. Nilufar miyasida kechgan bu xayollar ta'sirida beixtiyor tetiklashdi. Qo'rquv, tahlika ortga chekindi. Dast o'rnidan turdi-da, qorong'ilik qaridan atrofga alanglay boshladi.